Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ko'k choyni yaxshi ko'rasizmi yoki qora choyni? Ushbu video lavhamizda ko'k choyning ham qora choyning ham foydali xususiyatlarini bilib olasiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Qora choy ham, ko'k choy ham bitta daraxtdan olinadi. Ular o'rtasidagi farq quritish jarayonlari bilan bog'liq. Choy o'zida saqlovchi tain moddasi tufayli kishiga tetiklik, quvvat bag'ishlaydi. Uning ta'siri qahvadagi kofein singari bo'lib, farqi qahva tez ta'sir ko'rsatadi, ammo u bergan tetiklik ham tez tarqaladi. Choydagi tain moddasi esa sekinlik bilan ta'sir ko'rsatadi-da, samarasi uzoqqa cho'ziladi. Ko'k choy ham tetiklashtiruvchi, ham tinchlantiruvchi ta'sirga ega. Uni 2 daqiqa davomida tindirganda tetiklashtiruvchi, 5 daqiqa davomida tindirganda tinchlantiruvchi ta'sir ko'rsatadi. Choyni 5 daqiqadan ko'p damlamagan ma'qul. Bunda uning foydali xususiyatlari yo'qoladi. Ko'k choyda saqlanuvchi epigalaktin moddasi yurak-qon tomir kasalliklari, saratonning ayrim, o'pka, tuxumdon, sut bezi, prostata bezi, oshqozon turlaridan profilaktika qiladi. Ko'k choy uzoq umr ko'rishga yordam beruvchi eliksir sifatida qadrlanadi. Yapon olimlari tadqiqotlariga ko'ra, kuniga 5 piyola ko'k choy ichish erta o'lim ehtimolini erkaklarda 12%ga, ayollarda 23%ga qisqartirishi mumkin. Ko'k choy tarkibidagi antioksidantlar qarish jarayonini sekinlashtiradi, moddalar almashinuvini yaxshilaydi. Yengil damlangan ko'k choy issiq ob-havoda chanqoqni qondirishga yordam beradi. Qora choy qon bosimi past bo'lganlarga tavsiya etiladi. Qora choy organizmda xolesterin miqdorini normallashtiradi, insultdan profilaktika qiladi. Yog'larning yaxshi so'rilishiga ta'sir ko'rsatgani bois, qora choy jigarda va qon tomirlarida yog' tiqilmalarining jamlanmasiga yordam beradi. Shuningdek, qora choy qon tomirlari tonusini yaxshilaydi. Qora choyni och qoringa ichish tavsiya etilmaydi. 5 soatdan ortiq vaqt turib qolgan shamani ishlatish, bitta shamadan 3 martadan ko'p foydalanish zararlidir. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.